Bu yerde hiç kanaka yengilik yok. Bu yürek kan tamırı kesenlikleri geçenliş ne fakat Özbekistan'da tibbiyat alda türbeli inkette global muamalardan bittesi. İkinci orunda şey, nefes yolları, nefes yolları kesenlikleri hem aldığından hem nazarat kılıp gelingen. Diğerlerinin hiç kanaka yengilik ya sürpriz kırmayıptan. Hakikatta tibbiyattan uzak adam Özbekistan'da bana şunlar muamalıyken bu şunge aksiyon kılışı mümkün. O'zbekistondagi katta muammolardan bittasi bu o'shani olib chiqishlari kerak edi. O'sha kamxonlik, juda ko'p tarqalgan kamxonlik. Umuman 9 yoshdagi ayollar qarib 70%gacha bizda o'sha kamxonlikka duchor bo'lgan. Mana bu muammolarni ko'tarish kerak. Mana bu muammolarni ko'tarib, mana shu muammo qanchalik dolzarbligi haqida gapirishsa yaxshiroq bo'ladi menimcha. O'sha sobiq SSR tizimidagi kasallikni davolashmas, oldini olish kerak degan o'sha lozimdan biz juda uzoqlashdik. Hozir ba'zilari shu majbur qilib ham uyiga borib olib kelasiz ba'zilarni o'sha 9 yoshdagi ayollari. Biz o'sha xalq o'zi tibbiy madaniyati ham oshishi kerakda. Mana shu narsalarga kurashish uchun albatta xalq o'zini tibbiy madaniyati oshishi kerak. Hali ba'zilarga shu toza xasta bo'lgan bo'lsa ham o'tib ketardi, o'zi bo'lardi. Mana shunaqa kayfiyatlar bor hali. Mana shulardan uzoqlashishimiz kerak. Ozroq mentalitetimizni o'zgartirishimiz kerak. Yilda bir marta hamma joyda bu elementar sharoitlar qilingan, borib bir tibbiy ko'rikdan o'tishimiz kerak. Mana shu narsalar haqida o'ylab ko'rish kerak. Mana shular keng yana targ'ibot, tashviqot qilish kerak. Endi biz huquqiy demokratik davlatda yashayapmiz-ku. Endi u pul so'radi deyish hammasi noto'g'ri. O'sha yerda borib majbur qilib, mana men bitta poliklinikaga bordim, ishim tushib, bilasizmi? Analiz topshirishga bir 70 ta odam navbatda turibdi, analiz topshiryapti. EKG'siga borsangiz shunday, hammasi bepul, hech polojni qog'ozdagidek. Biz talab qilish ham o'rganishimiz kerak-da, o'sha talab qilishni ham bilmaymiz-da biz.